Sizni kiygan kiyimingiz agar otangizni kiygan kiyimidan qimmat bo'lsa, qiyomatda javob berasiz. Menga mashinangiz otangiznikidan qimmatroq bo'lsa, ko'ramiz qiyomatda ahvolingiz qanday. Bugun xotiningizga sovg'a berayotganingiz onangizga berilayotgan sovg'adan farq qilsa, siz ko'ring, birodar, erta qiyomatda uni javobi bor. Bugun "Hey, onamga bo'laveradi" deymiz. "Hey, u kishi eski zamonni odami, uyda o'tiradi, u kishi qayerga ham boradi" deydi. Birodar, mayli hech qayerga bormasin, mayli uyda o'tirsin, lekin, birodar, ayolingiznikidan yaxshi bo'lsin u, chunki u ona. Alloh taolo mana shularni roziligini olganligimiz uchun erta qiyomatda bizlarni jannatiylardan qiladi. Bugungi kunda ayolimizni iltimosi bittada, onamizni iltimosi 10 tada bajariladi.